O'rtoqlar, 23-dekabr, yangi стропила, дюймовка lar, displey keldi. Mana ideal, mana Perm displayimiz tugagan edi. Perm originallaridan keyin 4 metrlik 10 turlik стропила lardan, mana qalin quritilgandan, keyin река uchun ishlatiladigan ideal ko'zi kam quritilgan дюймовка lardan tushyapti. Mana, o'rtoqlar, ko'rishinglar mumkin. Ko'zi kam река uchun ideal дюймовка lar, mana. Sifati zo'r. Qanday ekan дюймовка lar, Adham aka? Дюймовка lar qanday, Adham aka? Ey! Ha, siz ayting, qanday aka? Zo'r, zo'r. Ular. Ha, o'rtoqlar, ideal. Ko'zi kam quritilgan стропила lar. Ko'rasizlar, mana Qashqadaryo Shahrisabz. Mana tepadan Nurbek aka surib beradi. Qanday? Zo'rdan shush qiyin. Ko'p quri. Ko'p qora. Yana. Ko'rasizlar, ideal. Mana Qashqadaryo Shahrisabz. Narxlarni xudo chiroyli qilib qo'yamiz, xudo xohlasa. To'g'ri, qaranglar, общий narsa, hamma narsani aytib, balavur стропила narxini aytib, yil oxiriga bitta video qilaylikmi, yo'qmi? Agar qilaylik desangizlar, qilaylik, qiling video deb yozib qoldirasizlar. Agar kerak emas desangizlar, kerak emas yozib qo'yaverasizlar. Река uchun ishlatiladi, потолочный река lar kesiladi, o'rtasidan bo'linadi, ideal дюймовка lar река lar chiqadi. Фабричный arzon va sifatli chiqadi. Zavod bunaqasi, zavod kesilgan, bunaqasidan biz o'rtasidan bo'lamiz, ideal река lar chiqadi. Kelaverasiz, o'rtoqlar, xudo xohlasa. Displaylarimiz ham hammasidan, faner, maner, hamma narsadan keyin, xudo xohlasa. Videoga like bosingizlar, obuna bo'lingizlar. Kelaverasizlar, xudo xohlasa.